aziz ustozlar, muhtaram tengdoshlar, buyuk shoir, g'azal mulkining sultoni Mir Alisher Navoiy tavalludiga bag'ishlangan kechamizga taklif qilamiz. Mir Alisher Navoiy 1441 yil 9 fevralda Hirot shahrida tavallud topgan. Yurtimizda ushbu buyuk mutafakkir, davlat arbobi Mir Alisher Navoiy tavalludiga bag'ishlab turli kechalar, tadbirlar, navoiyxonliklar o'tkazib kelinadi. Mana bugun biz buyuk o'zbek shoiri, mutafakkir va davlat arbobi Mir Alisher Navoiy bobomiz tavalludining 581 yilligi munosabati bilan tabiiy fanlar fakulteti talabalari ushbu kechani uyushtirdik. Mir Alisher Navoiy 1483 yil Hamsa asarini yozgan. Hamsa asari 5 dostonni o'z ichiga oladi. Farhod va Shirin, Layli va Majnun, Sabbai Sayyor, Sadi Iskandari, Hayratul Abror. Endi navbatni Mir Alisher Navoiy bobomiz g'azallarini mutolaa qilamiz. Kecha kelgundir debon, o'lik sarvi gulro kelmadi. Ko'zlarimga kecha tong otguncha uyqu kelmadi. Laqsa-laqsa chiqdim, chekdim yo'lida intizor. Keldi jon og'zimga ul, ul shoxi batqo kelmadi. Qaro ko'zim kelu, mardumlik endi fan qilg'il. Ko'zing qarosiga mardum kibi chaman qilg'in, yuzing visoliga yetsin desang ko'ngillarni, sochingni boshdan oyoq chin ila shikan qilg'il. Yuzing guliga ko'ngil ravzasin yasa gulshan, qadring niholiga jon gulshanin chaman qilg'il. 18 ming olam oshubi agar boshindadur, ne ajab chun sarvinozim 18 yoshindadur. Deysa bo'lg'aykim yana ham 18 yil husni bor, 18 yoshinda muncha nakim boshindadur. 18 yil dema 180 yil o'lsa o'ldirur, husn shohi ul balolar kim ko'zu qoshindadur. Hayrat etmam husn naqshidaki har hayratki bor, barchasi ezib dolo sunnaq qoshindadur. Tan angasimu ichinda tosh muzmar kimliydin, aql g'ayus hayratul oyning ichu toshindadur. To navoiy to'kdi ul oy furqatidin bahri ashk, har qachon boqsang quyosh aksi aning yoshindadur. Ul parivash hajridin kim yig'ladim devonavor, kimsa bormi kim anga ko'rganda uyqu kelmadi. Ey navoiy boda birla qurram yet ko'ngil yun, ne uchun kim boda kelgan uyga qayg'u kelmadi. Mushtak ey pari paykal, ne qilsang qilmanga bo'ldim senga, jami jon billa hizr suyun nasibimdir mudom, soqiyo to tarkijoh aylas gado bo'ldim senga. G'ussa changiydin navoiy, topmadim ushoq aro, to navoiydek asiru binavo bo'ldim senga.